Palakat kelin. Ajiya, chet eldaligimda uylanib olibsan, kelinim o'zi yaxshimi? Keliningiz tillo, xotin tog'am keldilar. Assalomu alaykum, tog'ajon. Ey tog'am, nima qilib qo'ydi tog'am? Men qayerdan bilay, o'zlarini давления lari bor ekan, tavba qildim. Keliningiz qalay ekan, tog'a? Jiyan, man uyga keta qolay. O'zi yaqinda keldingiz-ku. Turing, yuz qo'lingizni yuvib oling. Tog'angiz yuzlarini yuvib bo'ldilar, men sochim. Ah, shundoq, shundoq. Ey, yosh bolami, siz bering, men şey, tavba qildim. Ih, boshimni poyladimi kelin? Hech cho't bo'ldi-yu. Olmang. Boshim- Siz qon chiqib o'lasiz. Boshim aylanib ketyapti-da, jiyan. Menga qara, o'zi давление o'lchashni bilsam, g'alati bo'lib qo'llar ko'karib ketdi-ku. Ey, bilaman, 3 yil kollejda o'qiganman, jim turing, pulsini eshita olmayapman. Jiyan, o'ng qo'limni kesib tashladinglarmi? Nega unaqa deyapsiz, tog'a? Sezmayapman. To'xta. Tog'anadan nariroq yurgin, tushundingmi? Uylarga sog' salomat ketsinlar. Ey, palakat. Hali ko'rsatib qo'yaman kim palakatligini. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Tayyor bo'ldi. Ay, oyog'im kuydi. Ha, pul o'lsin, ha, tog'a, pul o'lsin. Tog'a, busbutunligingizni yuzga to'la qoling, 5 oling bo'pti. Qo'l ishlamayapti, jiyan. Tog'ajon yana kelib turing, xo'p? Boshqa qaytib kelmayman, kelin. Xotin, bugungi qilgan hamma palakatlaring tog'am urdi, manga urmadilar, ha, palakat. Voy, bir chiroz qilsin, palakat emasman. No, now you know, nigga. Tog'a, tog' temani olib keting. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to